Assalomu alaykum, Sanjirov va Yuskan avtomobil obunachilari. Mana bugun haftaning yakshanba kuni 5-noyabr. Biz Toshkent viloyati Quyichirchiq tumani Soldatskiydamiz. Akalar, bu yerda bilasizlar, Optunchi akamiz bor edi, Qo'shan akamiz, o'z ismlari Norbek aka. Biz endi ko'pchilik Qo'shan deyadi-ku, men Qo'shan aka deyapman. Mollar o'ta chempion variantlardan kelgan. Hozir bular tashqariga olib chiqamiz, yo'lda ko'rsatamiz. Bu yerda hozir mollar kichkina ko'rinyapti, lekin endi belidan bilsangiz bo'ladi, qanaqaligini. Bu yoqda o'sha paltashka o'tayotgan passus varianti ham bor, paltashka o'tib qo'ygan buqalarimiz ham bor. Nariyoqda haqiqiy paltarashkani, nima deydi, rasa yemga tayyor variantlardan ham bor. Nomerlar ekranda bo'ladi. Aloqa chiqarasizlar, ekraningiz o'ng tomonda podpisatsiya tugmachasini bosib, obuna o'qisanglar, juda ham xursand bo'lamiz. Akalar, anchadan beri video chiqarmay qo'ydik, hozir video davomida ular haqida ham ma'lumot berib ketamiz. Haqiqiy optimchi mollarni yaxshisini olib keladi, pulini yengil qilib beradigan akamiz bilan hozir salom alaykum qilamiz, mollar tashqariga olib chiqib, chiroyli ko'rsatamiz. Assalomu alaykum. Sanjarbek, alaykum assalom. Assalomu alaykum. Qanaqa zo'r, o'zingiz yaxshimisiz? Yaxshimi? Qanaqasiz? Kelib qoldingizmi, charchamay? Sekin aka. Obunachilaringizga salom aka. Qanaqasiz? Zo'r. Ishlaringiz bo'layaptimi? Rahmat. Qo'shan aka, nimaga o'rtada videolar chiqarmadik? Shular haqida ma'lumotlar berib keting. Aka, o'rtada videolar chiqarmaganmiz. Mollar keldi, Xorazmga berdik, optim, Yangi yo'lga berdik, ko'p joyga berdik bir. Shunga o'zi 100-100 olib kelamiz aka, bir 2-3 odamga berdik, keyin to'y bo'ldi, buni endi bo'shadik aka. Xudo xolosa. Yana boshlandi. Optim savdoga ham ancha mollarni berdingiz, ha? Ha, optim savdoga ko'p berdik aka. Bo'ldi. Akalar, endi bu yoqda paltarashka variantlardan, bu yoqda paltarashkamiz 17 bosh. Oborasiz, yemga tashlayorasiz. Menimcha eng kichkinasi ham 350 kilo. Bu yoqqa ketdi, 400 kilo, 400 kilo oshig'i ham bor, xudo xolosa. Bularni hozir qaysi tomonni birinchi olib chiqsak ham ko'rsatib, hamma ma'lumotlar beriladi. Ishtahasini ko'ryapsizlar. Hammasi yaxshi. Yeyishlarni ko'ryapsiz. Oldiga ozgina kepek sepib berishda hammasi yopishib yemlayapti. Sog'liqlar hozircha zo'r, xudo xolosa. Hozir tashqariga chiqqandan keyin ko'ramiz. Gazni bosamiz. Bo'lmasam olib chiqamiz aka. Bo'ldi, olib chiqamiz. Qo'yiladigan nomerda WhatsApp, Telegram bor aka. Hammasi bor. Hammasi. Lokatsiyalarini akamiz o'zlariga telefon qilsanglar, lokatsiya tashlab berib Telegramdan yoki WhatsAppdan yozsanglar, lokatsiyani ham tashlab berishadi. Soldatskiy. Hozir yana yaqinroq joylarni aytib ketamiz. Yo'q, bu yerda baliq hovuzi bormi? Bu yerda mana Qo'rg'onchi degan baliq hovuzimiz bor. Chinoz Orientir bu yoqdan kelganlarga akasi. Samarqand nimadan kelganlarga boqa tarafdan nimalar? Chinoz, Chinozdan 10 km. Termamiz aka. Mostdan tushib 10 ga kirib ketadi. Mostdan tushib 10 ga kirib ketadi. Bo'ldi. Qaysi tomon birinchi olib chiqamiz aka? Bu maydalarni olib chiqaylik birinchi, keyin kattalarni olib chiqamiz. Ketdi, haydovdinglar bo'lmasa. Hurmatli obunachilar, xudo xolosa, mollar ham chiqishni boshladi. Hozir hamma ma'lumotlarni voy dot onam ko'ryapsizlarmi? Mashalloh. O'zi bilasizlar, qo'shandakida har doim yaxshi mollar bo'ladi, pullari ham yengil bo'ladi. Bugun ham hozir video davomida bilamiz, pullari yengilmi, qanaqa hamma ma'lumotlar beriladi. Dastlabki xizmatlar haqida gaplashamiz. Qonuniy ma'lumot, videoni oxirigacha ko'ring. Birinchi bular ko'rsatsak, keyin kattalar ko'rsatamiz. Hammasi beriladi. O'tida aytganimiz haqiqatan Xorazmga, Yangi yo'lga, yana boshqa joylarga ham optimga, Xorazmga 100 ta nima yetkazib berishibdi bitta insonga. Qolgani Yangi yo'lga misol uchun, yana boshqa joylarga o'tida shu bilan mana xudo xolosa bugun siz biz ko'radigan bo'qalarimiz keldi. Lekin mollarni sifatiga, turishiga bitta o'zingizlar ahamiyat berib qo'yasizlar. Mollar hammasi xudo xolosa sifatlari zo'r. Va kattalari ham olib boqaman deganga xudo xolosa yaxshi. Ketdi bo'lmasam sekin aylantirib hamma tomonni ko'rsatamiz. Mollarimizdan bo'yi vasiga keladigan bo'lsak, birinchi aytib ketay. Eng kichkinalarining bo'yi misol uchun 1.5 deylik, lekin 1 metrligi yo'q. Hammasi 1.5 dan baland. 1.20 ham bor, 1.25, 1.15 ketaveradi. Aylantirib, mana shu yerda o'rab olib bitta aylantiramiz, ha? Aylantirib, aylantirib ko'rsatib yuraveramiz, xudo xolosa. Jonivorlandi. Yaxshi. Mashalloh. Mana mollarga qaranglar. Sekin ko'rsatib yuraveramiz, xudo xolosa. O'shanda aka, bitta nechta soni? Bu yerda 57 ta. 57 bosh, ha? Ha, 57 bosh. Mashinada aylantirsak zo'r ko'rinyapti. 57 bosh. Mana ular karapkalarga ko'ryapsizlar, orqa oldiga oyoqlar baquvvatligini ko'ryapsizmi? Xudo xolosa. Bular qayerdan keldi aka? Aka, bular Qo'stanay mollari. Qo'stanay, ha? Ha. Qo'stanay mollari, mana qarang, balig'i bu, jonivor. O'zi mana. Bitta hozir joy kengri bo'lgani uchun nimagadir mollar kichkina ko'rinyapti. Kelganingizdan keyin xudo xohlasa ko'zingiz bilan ko'rib oling. Endi ochiq joyda kichkina ko'rinadi-da Sanjarbek. Shunaqa. Muhammad Behbud. Qarang. Jonivorlarni, mashalloh.
Sekin. Men o'rtasiga yotib kiraman hozir. Kirib-kirib aylantirib ko'rsatib o'tamiz. Hamma molni ko'rsatamiz, xudo xolasa. Muhammad, o'y naqta mutlab. Sekin. Jonivorlar. Muhammad, o'y naqta mutlab. Yebishlar yaxshi aka? Aka, yebishlar garantiya xudo xolasa. Xudo xolasa. Yebishlari zo'r. Mollaringizni maqtab naqa deb boshqa qilish chatmas ekan, mollaringiz xudo xolasa hammasi zo'r. Faqat bizga pulini yengil qilib har doimgida chiroylashsiz, haqiqiy o'ptimchi insonga o'xshab aytsangiz, mazza qilamiz. Obunachilar, sizni videosi kutib yurgan akalar, aka-ukalarimiz bor. Aka, narxlarni zo'r qilib aytamiz. Manalar paltarashka bo'lib qolgan u aka, mana bu. Ha, nolar. Ha. 200 kilodan pasi yo'q, bu yerda. Bu yerda 200 kilodan pasi yo'q aka. Bu yog'i 270 300 kiloga yaqin. 300 kiloliklar ham bor ichida aka. Olasiz-da? Ha, manalar qarang. Standart 250 dan aylanib qoladimi? 250 aylanib qoladi, xudo xolasa. Xudo xolasa aylanib qoladi. Bo'lmasa 240, 200, lekin 30 dan baland standart quyuqi suyuq oladigan musik. Jonivorlar yaxshi. Mol shunday aylantir deylik, mollar zo'r aylansin. Mana ko'ryapsizlarmi? Karapkalarni, arqalarni ko'ringlar mollarni. Mashalloh. Mazza. Uni turishni qarang. Mana haqiqiy chempioni. Turishni qarang. Mashalloh. Ana bu qolar. Nima? Qo'shan aka? Ha, aka. Nech puldan pullar aka? Pullar aka 8 milliondan boshlanadi aka. 8 milliondan boshlandi. Xo'p. 8 milliondan bir 5 ta qilib beraman. Qancha? 8 milliondan bir 5 ta qilib beraman. 8 milliondan 5 ta. Toqa qilmaylik, jub qilaylik aka, nima deysiz? Bo'ldi, 6 ta qilib beraman. Mashalloh, zo'r, xursand bo'ldim aka. 6 va 8 milliondan. 8,5 milliondan aka 6 ta qilib beraman. Yana 8,5 milliondan 6 ta qilib berasiz. Yana 6 ta 9 million qilib beraman aka. Mashalloh. Ana bo'lmasa, yaxshi ketyapsiz. 10 million, 11 million, 12 milliongacha aka. Oldilar 12 millionlik bir 10 ta chiqadi ichidan. 10 ta ichida. Aslamni 10, 11 millionlik mollar aka. Aha. Hammasi katta mollar. Aksariyati 10, 11. 11, 12 millionlik bir 10 ta chiqadi ichidan aka. 10 ta? Ha. Yaxshi. Ana mollar qaranglar. Aka, mana oldingi videomizda mollar ichiga kirib ko'rsin deb ko'rsatib, baxchang ichiga kirsinmi mollarning? Ichiga kiringchi. Kiring, mollar oralarga kirib ko'ravering. Ha. Ko'rsatavering. Mana, sizdan qochyapti-da mollar. Aka, bo'ylari hammasi zo'r mollarda aka. Kiringchi, orasiga kirib sekin ko'rsatib yuboring. Ana mollar, xudo xolasa. Ha, kattalarni oldidan ko'rsatsangiz bo'laveradi. Bo'laveradi. Sekin aytib yorib-yorib ko'rsatsak. O'shanda aka, hammasini bitta joyga bo'lsa-chi? Aka, hammasini bitta joyga olgan odamga aka, oxiri 10 million 500 ming qilib beraman. 10 million 500 dan. Ha, 10 million 500 dan. Shunda 300-400 ming pul qoladi aka. Buni narx aka yopishdi deb aytyapsiz-a? Yopishtir. Eng oxiri aka 10 million 500 mingdan qilib beraman. Mana shu 57 ta boshda aka. Yana bitta tavakkal qiling aka. Mazza qilaylik yana bitta. Nima deysiz? Hammasini bitta joyga. Sizda optim savdo o'ta ko'p bo'ladi, o'zingiz ham bilasiz, uni xalq ham biladi. Nima deysiz? Sanjarbek. Oke. Endi qimmatroq kelgan aka, endi hammasini bitta joyga olsa kelishtirib beraman 10 million 500 mingdan yana ham. Yana xayr qilib beraman. Yana xayr qilib beraman. Bitta joyga olsa. Lekin donalab olganga ham, xudo xolasa, aytgan narxlaringizdan xayri bor-a? Aka, aytdim-ku, buni 8 million, 8,5 million, 9 million, 10, 11 millionlik mol ko'p etdi aka. Bitta orasida. Ana bolalarni ham ichiga kirgiz, Baxtjon. Bo'ldi, qo'y, men o'zim sekin kirib aylantirib yuraman. Ko'rsating, oldingi safar orasiga kirgizing debdi-da bolalarni. Bo'ldi. Mana bo'ylarini solishtirib olaversin. Mashalloh, bu qalar qaranglar, xudo xolasa. Mazzami degan variantlardan. Hurmatli aka-ukalar, mollarga o'zingizlar e'tibor berib qaraversa, haqiqatan sifat bo'yicha yaxshi, zo'r desak ham bo'laveradi, xudo xolasa. Qo'rqmasdan shoshib keling desam ham, arziydigan mollar kelgan nasib bo'lsa. Jonivorlar. Yur. Ichida angusi ham bor ekan, avlukoli ham bor ekan. Aksariyat Greenfordlar ekan. Aslida Greenfordlar aka bitta. Aksariyat Greenfordlar. Yana bitta savol qo'shan aka. Ho, aka. Sizga savol berib qiynayman-da endi bugun. Aha. Qanaqadir razmerda? Misol uchun mana shunaqa razmer. Sementalmi, avlukolmi, angusmi, Greenfordmi zakaz qilsa, soni deylik, bir mashinaga 50 ta sig'adi. 50 ta sig'adi. Razmerda. Aha. 50 ta qiynalmay keladi. O'zimga olib kelib ber. Postga keladi, ko'radi. Ketdik desa ovoz bera olasan. Aka, libo joyga olib borib beraveraman aka. Xudo xolasa.
Aytgan mol, Angus mu, Ablikol mu aka, Greenford mu, liboy molni olib keberaman. Lekin Limuzin qiyinroq a? Limuzin endi aka qiyin. Qozog'istonda pashchi kam mol aka, yo'q mol ular. To'ppa to'g'ri. Shu tomoni Limuzinda nimaga bittiktasi yozdi? Nimaga Limuzinni so'ramaysiz? Hamma shunaqa anasalar buqalar so'raysiz. Nimaga deyshadi? Limuzin birinchi o'rinda qimmat patoda, ikki kamyob narsa. O'shaning uchun uni topishroq qiyin, topish qiyinroq. U va'dani hamma ham berishi mumkin, lekin umidvor bo'lib qolasiz. Eng yaxshisi undan kelgan paytda olsangiz bo'ladi. Qaysidir payt kelib qoladi o'sha paytda. Yaxshi, qo'shin aka, bular kirgizib olsak endi. Bo'ldi, bo'ldi. Katta paltashkil olib chiqaylik. O narda men turib olaman, bitta-bitta o'tkazib sekin-sekin haydatsa bo'ladi. Kirayotgan mollarni ko'rsating aka. Albatta, sekin. Haydanglar. Haydanglar. Bitta-bitta faqat. Yoyib haydaymiz. Mollarni chiroyli ko'rsatsak bo'ldi. Obunachilarimiz maza qilsin bugun. Xolosa. Birinta negativ bo'lmayapti sizlarda? Hammasi. Yo, yo, unaqa yo'q. Aka, narxlarini ko'ryapsiz-ku aka. Boshqa joy qanaqa chiqaryapti, bilmadim. Endi narxlar zo'r. Aka, mol kelishi ham sal qiyinlashib qoldi. U yoqda patsoslar ham tugayapti-da uje. Uje paltarashka boshlandi. Uje paltarashka boshlandi aka. Dokumentlar ham sal qiyin bo'lib qoldi. Endi birovlar bor deydi, birovlar yo'q deyapti. Endi mollar, odamlar oladigan odamlar endi olsa hozir kunda yaxshi bo'ladi aka. Albatta, men bitta ikkita videoda ham aytib ketganman, hurmatli obunachilar, 2023 yil uje dokumentlar tugayapti, qiyin bo'ldi. Uje tugayapti dokumentlar aka. Lekin o'shaning uchun hozir oladigan payt, tas tas tas. Uje kecha bugunga dokument yo'q deb turibdi bolalar. Ha? Endi chiqadi deganlar bor aka. Endi mana shu mollardan olsam, mana toza kelgan mollardan. Xudo xolosa. Kimdan bo'lsa, mendan oladimi, boshqadan oladimi aka? Uje olsa o'tadi shu olgan odamlar aka. Hozirgi paytda, hozirgi paytda. To'ppa to'g'ri. Mana mollarni bir ko'rsating aka. Ana jonivorlar. Hammasi toza mollar aka, bitta joyda mollar. Hammasi bitta qo'ra bo'ladi. Bitta qo'ra hammasi. Bo'ldi. Nega akalari ular? Ular endi akalari, Griffordlar. Sha. Jonivor aka. Oz kattalar chiqsin-da. O'shalardan bo'lmana ko'rsizlar. Buni undan qarang, jonivorlarni. Mana turibdi-mi? Oxirda mana. O'sha necha pulga berasiz? Mana shuni 11 millionga berib yuboraman. 11 millionga. 11 million. Gapga javob. Gapga javob aka. E, biz siz bilan dastlabki haqida gaplashmayapmiz aka. Aka, bizda dastlabki yo'q-ku, bilasiz-ku. Ha, endi o'shani baribir yangi obunachilarimiz bilmasligi mumkin-da. Ha, ha. O'shani aytib ketsak, yana ham yaxshi bo'ladi. Akalarimizda o'zining texnikasi yo'q, hurmatli obunachilar. Ha, shuni aytib ketdik. Shuning uchun narxlarni aka cho'tki qilib qo'yamiz aka, kelishiruv. Dastlabki 100 ming, 200 ming mol boshiga o'tiradi aka, 1 million qo'shmaymiz dastlabki. Bo'ldi. Lekin bu yerda tanish shopullar bor, yengil qilib topib beramiz, mashina topib beramiz. Bo'ldi. Agar mashina hammasini bitta joyga olsa, dastlabkasini qilib berasizmi? Qilib beraveraman aka, bitta joyga olsa hammasini. Dastlabkisi mashina 10 million 500 dan bitta joyga olsa, dastlabkisini ham qilib beraveraman mashina olga. Ana janoblar. Endi hurmatli obunachilar, bo'lmasam sekingina nimaga o'tamiz? Paltarashka variantlariga ketdik. Bismillah. Endi hurmatli obunachilar, eng yomon joyiga keldik. O'ta qattiq joyiga. Haqiqiy oborasiz 6 oy deylik yoki eng yaxshi 6 oy. 4 oy, 3 oydan pishirsa bo'ladi, lekin yaxshilab 6 oy yo'q boqing. Xudo xolosa, siz o'ylagan, biz o'ylagan o'sha vazndagi haqiqiy buqa bo'yib yetishadi. Agar siz 8 oy boqib olsangiz bo'lmaydimi? Bu bo'ladi. Voy, 8 oy boqmang. 6 oy yaxshi boqing, yetadi bizga. 17 bosh betda bitta mikvamas i bitta ulkol, qolgani hammasi Greenford. O'zingizlar bilasiz, men eng yoqtirgan molim Greenford buqalar. Aka, Griffordlarni ham tozasi hammasi. Tozasi? Ha, zo'rlar. Eng kichigi mana o'shagina. Nima deysiz? Eng kichigi mana o'shagina. Eng kichiklasi mana shu. Mana shuga. Qolgan u ham 300 kilodan yuqori akalar. 300 kilodan yuqori aka, hammasi o'tgan mol. Avvaldan qo'ysa kerak, ancha bittani o'zi. Sekin ko'rsatib ko'rsatib boramiz. Bitta ulkol, bitta mikvamas degan. Uni loq to'g'ri. Qayoqqa quva bermanglar? Oshiq ham kelib qolsa kerak. Endi hurmatli obunachilar, nimaga kichkina molda misol uchun bizda o'zimiz jaydal mol, mashincha mol 400 kg kelmaydi, lekin bu nasldan mollar o'zimizni jaydal mollarga nisbatan 70 kg, 80 kg bu aniq fakt bu. Sinovdan o'tib bo'lgan. Og'irroq keladi, tosh og'ir keladi. I o'sishi ham og'ir keladi. O'shaning uchun o'zimiz jaydal mollarga umuman taqqoslamanglar. Xudo xolosa buni ham narxlar yengillashyapti, hozir narxlarni bilamiz. O'zimizni jaydal mol oldim, sochi mana shunaqa molni arzonga olasiz, to'g'ri. Bundan 1-2 million so'm arzon olishingiz mumkin, lekin oxirida cho'jan kuzda sanaymiz deymanmi? O'sha paytda u jaydal mol qiynalib qoladi buni yonida. Indamasdan qiynalib qoladi.
Koşan aka? Ha aka. Neç puldan bular? Aka bu yerda 17 mi? 17 ta. 17 boş aka bu yerda. 13 milyondan 2 ta bor bu yerda. 13 milyondan 2 ta bor. Xo'p. 13 milyondan 2 ta mol bor. Aka aldı 16 milyon koyaman aldını. Aldın ha? Ha. 17 18 deyish yo'q. Aka 450liklarga mol bor aka bu yerda. Ichida? 450liklarni ham 40 mingdan hisoblasangiz 18 milyon pul bo'ladi aka. Xo'p. Oldin 10 yil 16 milyon koyaman. 14 15 ga aslamday mollar aka bu yerda. 14 15 ga? Ha, aslamay. Aka tarozga so'raganlarga aka tarozga ham qo'yib beraman mana shu mollar. Tarozga ham qo'yib beradi. Tarozga qo'yib beraman. Mana shu 17 dan bitta joyga olsa tarozga ham qo'yib beraman. Nech puldan qo'yib berasiz? Bitta aytingchi. Aka, tarozga bitta joyga olsa 40 mingdan qo'yib beraman. 40 ming so'mdan. 40 ming so'mdan mana chistik reportlar qo'yib beraman aka. Mashalloh. Ana, hurmatli obunachi, tarozga agar biz aytayotgan kilomizga ishonmagan yo'q. Mana mollar ham 400 kilo chiqadi aka. Xolosa. Mana shu mollar ham hisoblab ko'ring. Tarozga qaysi mahal qo'yiladi aka? Aka, liboy biram kelsa, kechqurun kelsa ham, ertalab kelsa ham, abedda kelsa ham tarozga qo'y desa, bor qo'yaveramiz aka. Shunda keladi. Ha. Qo'lni oladi, barakani oladi. Aha. Shu bilan ketdik tarozga. Tarozga qo'yaveramiz. Libo ertalab kelsa ham qo'yaveramiz aka, kechki payt kelsa ham qo'yaveramiz. Yo'q, to'xtatib men yemini berib olay, suvini ichib olay. Yo'q, unaqa yo'q aka. 40 mingdan qo'yib beraman mana shu mollarni. Juda xursand bo'ldim akalar, xudo xolosa. Mana mollar qarang, katta mollarda aka hammasi. Mana o'ynashdi qarang bular. Mashalloh. Aka hammasi sog'lom aka, garantiya sog'lig'iga. Bo'ldi. Ajoyib jonivorlar. Qalaysizlar? Rota, aylan degan joylariga. Bu tashqariga chiqib, chicha chachollar chiqib qolgan shekil bularda. Bir 2 kun bo'ldi bular kelganiga aka. Shuncha o'ynashni boshlashdi-da bular. Analar kecha keldi aka. Maydalar. Maydalar ha? Ha. Bo'ldi. Bo'lmasam, bu o'ynashdi qaning bular, suzishyapti bular. Nima qilish yo'q lekin, ey. Yaxshi o'ynaylar. Bo'lmasam bitta-bitta kirgizinglar aka. Aka, bitta joyga aytmas, kelsizlar bitta. Ana, to'p to'g'ri, to'p to'g'ri. Men xayolim ko'tarilib qopti. Haqiqatan 17 boshdi. Bitta joyga aytingchi. Aka 17 boshi bitta joyga olsa 14 milliondan berib yuboraman. Mashmollar. O'shanchi o'zingiz esingizda bor ekanda, o'ta bonus qilaman degan joyingiz bor ekanda aka. 14 milliondan beraman aka, 350 kilodan kam aylanmaydi. Mashmollar 40 ming 40 mingga yetmay ham tushadi. 38 asosida tushadi. Endi aka 350 kilodan oshiq chiqsa, atak 350 kilodan kam kelmaydi mollar. 450 kilosi ham bor oldida. Mana mol tortilgan. 450 kilo chiqadi mana mol. O ketayotgan birinchidagi. Jonivorlar. Endi hurmatli aka ukalar, Namanganlar akalar shoshinglar, Samarqanddan, Xorazmdan shunaqa katta mol olib boqaman degan aka ukalarimiz bo'lsa, gazni bosinglar. O'tgan safar haligi anguslardan bitta joyga ketib qolgandi mana shunaqa kattalari. Xuddi shunaqa. U anguslarni ham bilasizmi aka, tarozga 40 ming ham tushmay berib yubordik. Katta mollar edi, 19 ming, 500-600 kiloliklik mollar edi. Katta mollar edi. Aka, mana shunaqa katta razmerini olib kelib berasiz, olib kelib beraman. Olib kelib beraman aka. Nechta desam, razmer. Aka, endi qarang, mana shu mollarni 14 million qo'ydim. Endi podsoslarim 14 million aytib yotdi-ku, to'g'rimi? To'g'ri. Kimdir? Endi bu mollar aka 350 kilodan kam kelmaydi. Tarozga ham aytyapman, 40 mingdan qo'yib beraman hammasini. Bitta joyga olsa. 13 milliondan 16 milliongacha donovoy olsa beraman. 13 milliondan 16 milliongacha donalab, saralab olsangiz, qaysi biri yoqsa o'shani olsangiz, kami kamini qilib berasiz? Kamini qilib beraman aka. 16 milliondan ham kamini qilib beraman. 15 milliondan ham kamini qilib beraman. Bo'laveradi. Sekin bitta-bitta kirgizib olamiz endi, qo'shan aka. Jonivorlarni. Men u yoqqa turib olaman. Aka, главный bular toza sortlarini ko'ryapsiz-ku. Albatta aka. Hammasi to'xol mollar. Hammasi hurmatli obunachilar, gazli mollar ekan. Faqat sizdan talab shu qoldi, kelib o'ziga yoqqan tanlab olish bo'ldi xolos. Xudo xolosa. Ko'pchilik biladi, o'zi narxlar zo'r chiqadi bu yerda. Yaxshi mollar olib kelishadi, zo'r mollarni olib kelishadi, xudo xolosa. Yo, qayt. Arqaga. Yaxshi. Yur. Sizlarga kirib ham bir olib qo'ying mollar. Bo'ldi, olamiz. Hozir ichkariga kirib ham. O'shanaqa agar bir mashina, mana shunaqa razmerda bitta furaga nechta sig'adi? Bundan 40 ta sig'adi aka. Zo'r ketsa, 40 ta ham ketmaydi, 38 ta. Bu mollar aka hammasi yapaloq mollar, ko'ryapsiz. Lekin bitta katta 100-ga sig'adimi, sig'maydimi hozir mana shu holatda? Bitta katta 100-ga sig'adi mana shu mollar. 17 ta? Ha, 17 ta bitta katta 100-ga sig'adi. Bitta hammasi 100-ga chiqsa, bunaqa bo'lsa, bitta joyga.
qanmana kutib yurganlar, gigantlar kutib yurganlar. Boqaman degan. Yuzi bular kurakka yorib qo'ygan ham, kurak yorgan ham bormi? Kurak yorganlari ham bor aka. Bular 1.5 yashar emasda, 2 yashar, 2 yashardan oshganlari ko'pda aka bu yerda. Hammasi yemga tayyor. Mana mollar hammasi aka. Yemga tayyor mollar. Bo'ldi. Aka joyda ham 14 million kelishib qiyinmas mollarda aka hozirgi kunda. Bilaman. Dokument naqib bo'lib turibdi. Sizlar eski dokumentda kelib qoldingizmi? Bular eski dokumentda kirdi aka. Hozir endi hurmatli dokument bo'lsa ham, dokument bo'lsa ham bunaqa narxlarda kelmaydi. To'g'risi, u biz mol sotilguncha bunaqa va'dalar emas. Kommentariyga qo'yasiz, sizlar gapinglar shu bunaqa bunaqa emas. Tushungan odam uni tushunib, gazni bosib o'tish kerak. Hozir yangi kelgandan keyin uni dokumentlarda narxlar o'sishni boshlagan, i o'sha dokument ham yo'q. Bori ham endi osonlikcha kelmaydi. Aka, sizga ham kattakon rahmat, xursand bo'ldik. Sizga rahmat. Yaxshi. Xudo xolosa obunachilarimizga yana ham kelgan. Narxlar yaxshi bo'ldim aka, g'lamni. Zo'r aka. Aka, mana shu ellar olib foyda qilsin aka, foydalansa biz xursandmiz aka. Rahmat aka, joni sog' bo'lsin sizga ham. Yaxshilikda ko'rishaylik, hurmatli obunachilar. Hammamiz shodobamizga Allohim baraka bersin. Hammamizga mana shunaqa mollardan boqishliklar nasib qilsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Omadinglar bersin. Rahmat hammaga.